Assalomu alaykum. A2 Elementary English Lesson 1. Birinchi darsimizni boshlaymiz. Bu keyingi daraja, A2 daraja. Bu darslarimizda ham qiziqarli hikoyalardan foydalanganmiz. Faqatgina mashqlari bilan keladi. Ko'rib turganlaringizdek, bu hikoyamiz to'tqush haqida. Yangi so'zlarni lug'atlarda, ya'ni rasmda ustiga yozish orqali belgilaganmiz. Bularni o'qib beraman. Parrot to'tqush, box kutu, salt tuz, pen demek idish yani skavarotka, lid qopqog'i, plates tarelkalar, stove gaz plitasi. Hikoyani tarjima qilib beraman. Audiosini bizning kanalimizdan topsalaring bo'ladi. Kanalda hamma audiolar bor. Eshitish orqali buni, ya'ni inglizcha talaffuzlarini to'g'rilash mumkin hamda hikoyani yodlash mumkin. Tarjima qilib ketaman. Jack bo'lgan yosh dengizchi. U yashagan Angliyada. Ammo u tez-tez bo'lgan uzoqda o'zini kemasi bilan. Bir kuni yozda u qaytib kelgan uzoq dengiz sayohatidan va topgan yangi qo'shnilarini onasini uyini yaqinida. Ularda bor edi chiroyli qiz va Jack tez orada yaxshi ko'rib qolgan uni. Juda ham. U aytgan unga: "Meni keyingi dengiz sayohatim boshlanadi biroz kunlardan so'ng. Biroz vaqtdan keyin." Gloria. Demak, qizning ismi Gloria. "Men sizni sevaman va sizga uylanaman. Qachonki qaytib kelsam. Men o'ylayman, siz haqingizda hamma vaqt va sizga yozib turaman va jo'nataman sovg'a har bir portdan." Ya'ni port bu sohilga yaqin shahar. Kemalar to'xtaydigan joy. Jackning birinchi port shahri Freetown, ya'ni bu shahar nomi Afrikadagi bo'lgan ekan. Va u jo'natgan Gloriyaga to'tqush u yerdan. U to'tqush, ya'ni gapirardi 5 tilda. Qachonki Jackning kemasi kelganda Avstraliyaga, u yerda bo'lgan xat Gloriyadan. Unda aytilishicha: "Rahmat to'tqush uchun, Jack." Ya'ni to'tqushning mazasi ancha yaxshi ekan jo'jaga qaraganda. Demak, word outside the 1000 parrot sailor. Demak, bu hikoyalarimizda mingta yangi so'zlar o'rganamiz. Hikoyani kulgili joyi, uni bilganlaringdek, demak, Gloriyaga Jack to'tqush jo'natib borsa, 5 tilda gaplashadigan, u bu to'tqushni pishirib yeb olgan va xatida rahmat aytib unga mazasi ancha jo'jadan shirin ekanligini aytgan. Demak, savollari. Answer these questions. Demak, bu ushbu savollarga javob yozish kerak. Why did Jack make long voyages? Nimaga Jack uzoq safarlar qilgan? Nimaga uzoq safarlar qilgan? Javob bu yerda. Chunki Jack dengizchi bo'lgan. Jack was a young sailor. Qo'ygan savollarga o'zlaring javob topasizlar. Juda oson. B. Which word in this story on page 4 mean the opposite of? Demak, qaysi so'zlar 4-betdagi hikoyada anglatadi teskarisini? Ya'ni 4-bet deganda qayerda ekan deb o'qtarib yurmanglar. Mana bu betda. Mana shu yerdagi so'zlar ushbu so'zlarning teskarisini anglatadi. Misol uchun short bo'lsa, hikoyaga qaytamiz. Hikoyada teskarisi nima bor edi bizga? Demak, mana long. Short teskarisi long. Long deb yozib qo'yamiz. Qo'yganlarni ham last, ugly, old, little, winter, worse larni ham o'zlaringiz topasizlar. C mashqida write this story. Hikoyani yozing deyapti. Put one word in each empty place. Bitta so'z qo'ying. Bitta so'z qo'yish kerak har bir bo'sh joyga. You will find all the correct words in the story on page 4. Demak, yana o'sha tevadagi hikoyamizda siz hamma to'g'ri so'zlarni topasiz. Bu yerda hikoya umuman boshqacha berilgan, faqatgina siz o'zlaring bu hikoyani hikoyaga
tepadan, ya'ni tepadagi o'rgangan hikoyamizdagi to'g'ri so'zlarni topib qo'yishingiz kerak. Misol uchun, Freetown is a nuqta nuqta in West Africa. Freetown bu nima edi? Freetown bu port shaharida. Shuning uchun bu yerga port so'zi to'g'ri keladi. Freetown is a port in West Africa. Jack and another, yana bittasini qilib beraman. Jack va boshqa. Jack kim edi? Jack dengizchi edi. Sailor. Another sailor from his ship went into a shop there. Qolganini o'zlaring bajarasizlar. U ham uncha qiyin emas. Demak, facts. Faktlarni ko'rib o'tib ketamiz. English actually originates from what is now called Northwest Germany and the Netherlands. Ingliz tili aslida shimoliy g'arbiy Germaniya va Gollandiyadan kelib chiqqan. Iboramiz bugunga. What purpose does it serve? What is the function? Demak, what purpose does it serve degani bu funksiyasi nima, vazifasi nima, nima maqsadda ishlatiladi degan ma'nolarda keladi. What purpose does vitamin C serve? Misol uchun vitamin C ning funksiyasi nima? It strengthens immune system. U immun tizimini kuchaytiradi. Practice. Practice ko'radigan bo'lsak, vocabulary and pronunciation. Demak, lug'at va talaffuz. Ozgina lug'at haqida ma'lumot berib o'tamiz. Agar ko'rib turganlaringizdek, mana lug'atlaringni agar ochsalaring, sizlarda ham xuddi shunaqa belgilar chiqadi. Misol uchun apple bu ingliz tilidagi so'z, olma degani. Keyin mana bu ko'rinishi esa bu pronunciation deyiladi, talaffuzi. Mana buni mana bu qismi bu ya'ni speech part deyilyapti, the part of speech. Ya'ni bu otmi, ya fe'lmi, yo sifatmi, yo ravishmi, ya'ni so'zni tarkibini ko'rsatib beradi, qaysi qismlarligini. Va bunisi esa tarjimasi. Uchinchisi, match the words and pictures, ya'ni moslash kerak so'zlarni va rasmlarni. Quyida mana so'zlar keltirilgan, hammasi shularni moslab ketish kerak. Misol uchun, bittasini ko'radigan bo'lsak, this. This bu stamp, a stamp. Keyin qolganlarini o'zlaring chiqasizlar bunda. Ask and answer question with a partner. What's A deyapti? It's a dictionary. Yani A nima bu? Bu dictionary. How do you spell that? D-I-C-T va hokazo. Spell qilib ketasizlar buni. Dictionaryda spell qilishlaring kerak. Keyingisi, beshinchisi. Look at the words. What are A, E, I, O, and U? When is it A? Bular nima deyapti? Bular bilamiz unlilar. When is it an? Qachon A ishlatiladi, qachon an ishlatiladi? Mana misollar: a bag, a ticket, a letter. Ya'ni undosh harflar bilan A ishlatiladi, unli harflar bilan esa an ishlatiladi. Bu misollarda keltirilgan. Look at the plural words. Ko'plik shakllariga qarang. Two stamps, two apples. Ya'ni s qo'shimchasi qo'shilyapti. S. Two dictionaries. Ya'ni dictionaryda y, e, i, e ga o'zgarib ketyapti. Keyingi practice davomi. Everyday English. Hello and goodbye. Ya'ni salom va xayr. Birinchi bu yerda raqamlar haqida mavzu ketgan, ya'ni telefon raqamlarini aytish. Birinchisini o'qib beraman, ya'ni 682947. Qolganlari mana bu yerda hammasi sizlar uchun o'qib berilgan. Ularda qanday o'qilish kerakligini ko'rib olishlaringiz mumkin. Ya'ni 0 O deb o'qiladi. Agar ikkitalik keladigan bo'lsa, double deb o'qiladi. Double 4. Double 3. Keyingisi, listen and write the numbers you hear. Bunda listening'i bor. Eshitasizlar va eshitgan raqamlarni yozasizlar. Ask and answer the question with other students. Write a list. Demak, so'rang va yozing savollarni deyapti boshqa studentlarga. Misol uchun, what's your phone number? Deb so'rashingiz mumkin. O'zingizdan o'zingizdan so'rashingiz mumkin va o'zingizning telefon raqamingizni ham aytib berishingiz mumkin. Write the conversation in the correct order. Demak,
muloqotni to'g'ri tartibda yozib chiqish kerak. Bu yerda noto'g'ri tartibda berilgan, sizlar eshitib, to'g'ri tartibda yozib chiqishlaring kerak. Bularda listening da qilasizlar va javoblarni bizga jo'natsalaring, tartibda to'g'ri yozib va yuqoridagi mashqlarni qilib, hammasini javoblarni jo'natsalaring, bizga biz sizlarga tekshirib beramiz. Buni ham xuddi A1 beginner darajadagi hikoyalardagidek ko'proq eshitish kerak. Eshitganda yurib eshitish kerak. Har kuni iloji bo'lsa 30 martadan yoki ko'proq vaqtlay bo'lsa 60 martadan. Ertalab yugurgani chiqqanda eshitish mumkin. Uyda uy ishlarini qilayotganda eshitish mumkin. Yoki ishxonaga ketayotganda, maktabga ketayotganda yoki qaytayotganda tanaffusda eshitish mumkin. Ertalab choy ichayotib eshitish mumkin. Diqqatda, lekin hikoyaga jamlash kerak. Oldin hikoyani yaxshilab o'rganishdan kerak eshitishdan.